Salam aleyküm, Şark Hafta Məktəbi YouTube kanalının online küzətuvçuları və təsadüfi tamaşabinləri. Mənə bugün sizlər bilən Şark Hafta Məktəbi oxucusu Ahmedov Yusufbay birgəlikdə 700-cə test, yəni ikinci biletini tez və asan işləyiş bölümləriyə yiyə bulamız. Test kekirəmiz, növkəni başlayış və ikinci bilet. Başladık. Savol. Yoqilgan zarg'aldoq rangli yalt-yalt etuvchi mayoqcha harakatlanish uchun imtiyoz beradimi? Oldin bu so'zlarni tahlil qiladigan bo'lsak, mayoqcha so'zi bu transport vositalari, ya'ni maxsus transportlardagi tom qismidagi migalkani tushunish kerak. Ana endi aytilgan zarg'aldoq rangli migalka harakatlanish uchun imtiyoz beradimi? İmtiyaz beruvchi iki xil rəngli migalka mövcud. Bunlar kök və qızıl. Demək, bu çıraq mayaqca hərəkətlənişə ruxsat verməkdir. Bunlar fakat kinə maxsus işlərini bacarış üçün maslaşdırılınan transport vasitələr, yəni su sepiş, ya ki yollarını təmirləş transportları qoyuladı, ya ki abadanlaşdırış transportları qoyuladı. Bunlarga başqa transportları nisbətən imtiyaz verilməkdir. İkinci savol. Quyidagi belgilər qaysi yönəlişdə hərəkətlənişə ruxsat verədi? Bu 3-2 hərəkətləniş təqiqlənən belgisi və qoşunca xorat belgisinin çəp tamon yönəlişi, təsir yönəlişi. Demək, bu belgimizin təsir yönəlişi çəp tamon çarağa yönəltirilən. Demək, oyun tamon, doğru və qayrılışa ruxsat verilədi. Üçüncü savol. Məzkur çizik nima haqqında ogohlantiradi? Stop belgisini biləmiz ki, imtiyaz guruhunun 2-5 belgisi, yəni stop, toxtamasdan hərəkətləniş taqiqlanğan belgisi və şunga oxşar, toxtamasdan hərəkətləniş taqiqlanğan belgisi bilən birgə qollanılgəndə haydovchiga toxtash chizigiga yaqinlashayotganlikni, bu toxtash joyi degan ma'noni ham beradi belgi sifatida. Yoki yo'l chizig'i sifatida stopga yaqinlashayotganlik ma'nosini ham berishi mumkin. 4-chi savol. Avtomagistralda quyidagilar taqiqlanadi. 1-chi, qayrilib olish va ajratuvchi bo'lakning texnologik uzilish joylariga kirish mumkin emas. Orqaga harakatlanish mumkin emas. To'xtab turish joyi, dam olish joyi belgilari bo'lgan maxsus maydonchalardan tashqari joyda to'xtash ham mumkin emas. Demak, javob barcha holatlar bo'yicha. 5-chi savol. Qaysi transport vositasi haydovchisi to'g'riga harakatlanish huquqiga ega? Bilamizki, tartibga soluvchining bu ishorasi o'ng qo'li oldinga cho'zilgan ishorasi deyiladi. Demak, o'ng qo'l mototsiklga, chap qo'l yengil avtomobilga qaratilgan. Bundan kelib chiqib, yuk avtomobili va avtobus harakatlana olmasligini bilamiz, sabab ularga maxsus, mana bu tartibga soluvchining qo'llari qaratilmagan. Qo'llari qaratilgan tomondagi o'ng qo'li cho'zilgan tomondan faqat o'ngga, chap qo'l tomondan barcha yo'nalishga. Demak, bu yerda faqat yengil avtomobil to'g'riga, chapga, o'ngga yurishi mumkin, mototsikl faqat o'ngga. Javob yengil avtomobil. 6-chi savol. Qaysi transport vositasining haydovchisi yo'l berishi kerak? Bu yerda ikkita svetoforni ko'rishimiz mumkin. Birinchisi asosiy yashil yongan svetofor, ikkinchisi qo'shimcha tarmoqli svetofor. Qo'shimcha tarmoqdagi yashilning ma'nosi asosiy yo'ldagilarga, ya'ni asosiy yashilda harakatlanadigan transportlarga yo'l bergan holatda kutmasdan o'ngga harakatlanish. Bu degani, bu yerda tramvay avtomobilga yo'l bergandan keyingina o'ngga harakatlanish huquqiga ega. 7-chi savol. Transport vositasini orqaga harakatlantirish paytida haydovchi qanday talablarni bajarishi kerak? Uni xalq tili bilan zadniy bosish deyish mumkin. Bunda harakat boshqa ishtirokchilarga xalaqit bermasligi, harakat xavfsizligini ta'minlash uchun zarur bo'lsa boshqa shaxslarning yordamidan foydalanish, ya'ni birovlarning
boz boz yoki to'xta degan so'zlardan foydalanish. 8-chi savol. Yo'lning qarama-qarshi harakat yo'nalishi tomoniga chiqish qachon taqiqlanadi? Yo'l ikkita harakatlanishdan iborat. Biz va qarama-qarshi bo'lak. Demak, biz qachon qarama-qarshi bo'lak tomonga chiqishimiz mumkin emas. Bunda biz uchun ikkita bo'lak mavjud bo'lganda, o'rta sidirg'a chizib bo'lganida. Har ikki javobda mana harakatlanish shu ikki tomonga 4 bo'lak. 4 bo'lak. Bunda ham 4 bo'lak. Shuning uchun barcha holat to'g'ri. 9-chi savol. Qaysi holatda egri yo'lda harakatlanayotgan avtomobil turg'unligi ta'minlanadi? Egri yo'l bu notekis yo'l. Turg'unlik esa avtomobilning o'zini zo'r holatda tutishi. Demak, uzatmalar qutisiga degan so'zga ma'no berishimiz kerak. Uzatmalar qutisi bu bizning tilimizda aytadigan bo'lsak, skors. Uzatmalar qutisi ulangan holatda deyilgani, demak, skorsga urilgan holatda avtomobil turg'unligi to'liq ta'minlanadi. Uzatmalar qutisi ajratilsa, turg'unlik kamayadi. Tezlik oshsa, turg'unlik kamayadi. Demak, javob 1. 10-chi savol. Qaysi shartlarda transport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi? Bu yerda ko'rsatilgan 1. Javob: gidravlik tormoz tizimidan suyuqlik oqsa, transportdan foydalanish taqiqlanadi. Ishchi tormoz tizimi ishlamasa, harakatlanish taqiqlanadi. Kompressor, pnevmatik tormoz tizimi o'rnatilgan bosim ta'minlay olmagan holatda harakatlanish taqiqlanadi. Demak, ko'rsatilgan barcha holatlarda. Mana sizlar bilan 2. biletni 10 savoliga javoblarni topdik. Kanalimizni kuzatib borishda davom eting. Video yoqsa like tugmachasini, kanalga obuna bo'lish va qo'ng'iroqcha bosishni unutmang. Keyingi videolarimiz 3. bilet, 4. biletlar tez orada kanalga joylanadi.